Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va kanalimiz yangi kelganlar. Bugun men sizlarga MobiUs telefonida qanday qilib net nomer kelganini ochishni o'rgataman. Video juda foydali. Videoga like bosingizlar, kommentariya o'z fikringizni qoldiringizlar va kanalga obuna bo'lingizlar. Sizlar kanalga obuna bo'lsalaringiz biz uchun juda foydali. Bu sizlar uchun hech narsa emas. Kanalimiz rivojlanish uchun ham juda foydali. Sizning yordamingiz sekin boradi. Unda sizlar obuna like bilan bizning kanalni rivojlantirish uchun hissa qo'shasizlar, men sizlarga bundan-da yaxshi videolar chiqarib boraman. Unda boshladik. Bizga 115 ruscha kod kiritamiz. 5 ta raqamdan ko'p bo'lishi kerak. Harajatlar tafsiloti deganiga kiramiz. Mana xo'sh, bugungi hisob 27.10. Biz xuddi mana shuni ichramizda. Xo'sh, o'shani 10 internet yordamchisi bor deymiz. PDF formatda
39'da 43 24 nömerli telefon bo'lgan. Kiruvchi qo'ng'iroq 14 soniya, unda 13 soniya bo'lgan. Bizga kirgandek nomer mana shunday qilib aniqlanadi. Mana ko'rdilaringiz, hammasi chotki. Kanalga obuna bo'lingizlar, kommentariyada fikringizni qoldiringizlar, bundan yana qiziqarli videolar kerak bo'lsa, Aux Media. Kommentariyada o'zingizdan kanalga obuna bo'ling, like bosing. Unda sizlarga katta rahmat.